Assalomu alaykum, Yakubov House obunachilari, aziz mijozlarimiz. Sizlarga zo'r zo'r narsalarni topishdan, hovli joylarni, ko'chmas mulklarni, kvartiralarni topishdan charchamman. Bu safar райцентр damiz. Ko'p so'radingizlar, ishimga yaqin, uyimga yaqin, райцентр da yo'qmi deb. Ikki xonali, yaqinlar 3 xona qilingan 4-qavatdamiz. Bir chetdan ko'rib ketamiz. Yaqinlar, kvartiramizni ko'rib chiqdik, ko'rib turganingizdek, shinam, аккуратный qilingan. Bilasizlar, proyekt ishlaydi ishladi, отдельный qilib, chiroyli qilib qo'ydilar, xonalarni отдельный qilib. Ikki xona aytib o'tgandek, uch xonaga aylantirilgan, кухня lari balkonga chiqqan, o'ta darajada аккуратный bo'lib turgan kvartira. Narxi o'ta darajada ajoyib, 345 million. Ozgina kelishadigan yer bor dedi egasi, pastda nomerlar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Aytgancha, endi Yakubov House'da ozgina pulingiz yetmaydi-ku, masalan 100 million, 120 million, 150 million pulingiz yetmaydigan bo'lsa, 3 yillik и 5 yillik kreditlarimiz bor eng past stavkada. Ya'ni siz uyni egasina qarzdor bo'lmaysiz, bank orqali shu narsani biza chiqarib beramiz. Pastda nomerlarni muvofiq, bemalol murojaat qilavering.